O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati ishchi guruhining navbatdagi manzili Surxondaryo viloyatining Sho'rchi tumani bo'ldi. 2023-yil davomida tumanda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash borasida olib borilgan ishlar, sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari va yo'l patrul xizmati xodimlarining mahallabay ishlash tizimi doirasida o'zlari biriktirilgan hududlarda olib borgan chora-tadbirlari o'rganilib, yakuniy xulosa qilish, aniqlangan kamchiliklarni joriy yilda bartaraf etish maqsadida tuman hokimligi, tuman ichki ishlar bo'limi, mahalla yettiligi va bir yil davomida muntazam huquqbuzarlik sodir etgan shaxslar ishtirokida yig'ilish tashkil etildi. Bunda 2023-yilda yo'l qo'yilgan xato kamchiliklarimizni tushunib bilib oldik. 2024-yilda ushbu xato kamchiliklarni yo'l qo'ymaslik uchun yo'l xaritasi, mahalla yettiligi bilan hokimiyat vakillari bilan qilinadigan ishlarimizni biz hozir aniq belgilab oldik. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i yig'ilganlarni 2024-yilning 1-choragida tuman hududida bajarilishi lozim bo'lgan ish reja bilan tanishtirdi. Shundan so'ng yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ul xodimi tomonidan mahalla faollari, yo'l tashkilotlari va aloqador soha xodimlariga tuman hududida yo'l infratuzilmasini yaxshilash, bu borada joriy yilning 19-yanvar kuni qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati to'g'risidagi qonuni mazmuni mohiyati, qonun bilan mahalliy hokimliklarning vakolatlari va fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlarining yo'l harakati xavfsizligi doirasida tadbirlarni amalga oshirishdagi o'rni xususida tushuntirish ishlarini olib bordi. Ushbu ishchi guruh tomonidan mutasaddi tashkilotlarga tushuntirish va targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Tumanimizdagi 53 mahalla, 7 hamda tuman yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari birgalikda ishlasak, kelgusida oldini olish kerak bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini ola olamiz. Shu lavhalardan shunday yuragim jumbushga keldi. Mahalla raisi sifatida mana shularni ko'rib, biz mana yo'l harakati inspektori, profilaktika inspektori 7 hamkorlikda o'zimizga tegishli xulosalarni oldik. Buni biz targ'ibot qilamiz mahallalarda, yig'ilish qilamiz. Mana bizning Maqtam Xayrobod mahallada bitta maktab bor, bitta bog'cha bor. Mana o'zim shaxsan mahalla raisi sifatida Mana shularni taassurot olgan holda yig'ilish o'tkazib, chin dildan xizmat qilaman. Bundan tashqari tuman hududida sodir etilgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari muhokama qilinib, kelgusida ularni oldini olish borasida chora-tadbirlarda jamoaviy harakat qilishlik xususida kelishib olindi.